Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Vodiy Obzor kanalining shaddiy obunachilari. Bugun mana juda ko'p talablarga binoan uyga mini ferma qurish, ya'ni ko'p joylarda molxona ham deydi. Endi mini ferma qurish qanchaga tushadi mavzusini sizlarga tanladik. Xudo xolasa shu mavzuda spolni sizlarga obzorchasini qilib beramiz xudo xolasa. Qancha pul ketadi, qanaqa qilib qilish kerak? Mana o'zimizni bloger akamiz, Yakka Tut kanalining admini o'ziga chiroyli qilib mini ferma quryapti ekan. Juda ko'p o'ylanib, loyiha bilan solinyapti ekan. Shunga video davomida sizlarga polli ma'lumotlarni berib o'tamiz inshaalloh. Agar kanalimizda mehmon bo'lsanglar, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmachasi bor. Shuni bitta bossangiz bizga obuna bo'lasiz va shunaqangi foydali videolaringizni birinchilardan tomosha qilishlaringiz mumkin azizlar. Va bir donagina klass tugmachasini bosib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lamiz. Shunaqa videolarni ko'proq chiqarishga harakat qilamiz, xudo xolasa. Qani videoroligimizni boshladik. Hurmatli obunachilar, ota-onalaringizni, yaqinlaringizni xursand qilish uchun Ansor kitoblar do'koni yordam beradi. Gullar, tortlar, Qur'on kitob, joynamoz to'plamlarini va chiroyli xohlagan turdagi sovg'alarni chiroyli qilib yetkazib, esdalik uchun videolar tayyorlab berishadi. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. O'zimizning shogirdlarimiz xohlagan turdagi sovg'angizni chiroyli shaklda yetkazib berishadi. Bog'lanish uchun ekranda telefon raqamlar bor. Shu telefon raqamlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqishingiz mumkin. Telefon qilib Vodiy Obzor kanalidan oldim desanglar, sizlarga yana ham kelishtirib chiroyli narxda qilib berishadi. Eng yaxshi kuningizlarni va eng esda qolarli kuningizlarni Ansor kitoblar do'koni o'tkazib beradi. Hani bismillahirrohmanirrohim videomuzu boshladik. Jasur bey aka, assalomu alaykum. Tuzyumsiz, charchamay kelyapsiz. Xudo xolasa bugun yurtdoshlarimizga mana shu o'zimiz qo'ldan kelgancha soldik. Fermani xudo xolasa qancha pul ketgan, nimalarga ahamiyat berish kerak, qo'ldan kelgancha bilimimiz yetgancha, xudo qodir qilgancha tanishtirib o'tib ketamiz sizlar. Rahmat katakon. Endi ferma haqida birinchi ma'lumot bersangiz, qancha joyga tushyapti bu? Hozir fermamizni uzunligiga keladigan bo'lsak, 30 metrga yaqin, o'sha 20 uzunligi 30 metr. 28-29 metrda mana shu uzunligi. Eniga keladigan bo'lsak, eni, xo'sh, bir 6 metr atrofida bo'lyapti mana bu. 30 ga 6 atrofida? 30 ga 6. Nari zagondagicha kattaroq. Keyin zagondagi mollar asosan yerda bo'sh yuradi. Keyin un letnisini endi qilamiz. Ha, butun yana letni qo'shiladi. Ha, eski molxonalar buzilgandan keyin. Buzilib, yo'q, buziladi-yami? Mana o'sha molxonagacha yana letni zagon bo'ladi. Letni zagon bo'ladi. Mollar bo'sh yuradigan joy. Ha, endi ilojini boricha bu chorvadorlar bo'lsa o'zi biladi, ko'pchiligi imkon qadar 400-500 kilogacha zotli mollar bo'ladigan bo'lsa, bo'sh yurgani yaxshiroq. 400-500 kilogacha bo'lganlar. 100% bu tajribadan o'tgan narsa. O'shungacha bo'lgan mollarni zagonda qo'yib yuborib boqsa yaxshi effekt beradi. Keyin Muhammad Sodiq 405 kilolik bo'lgandan keyin mana bitta joylar qilingan. Joylarni ko'rib turibsiz, har biru 30 ga nima qilib ketilgan. Xudo xolasa endi bitgandan keyin to'liq obzor qilamiz. Xudo xolasa yana kesiz. Inshaalloh, bitgandan keyin mollar boylangandan keyin. U 405 kilo bo'lgandan keyin batcha baylamasangiz bo'lmaydi baribir. Katta narsani hozirgi kunda yem qimmat. Misol narx-navolar oshib boryapti-da. Shunda misol o'sha 405 kilogacha normal. Undan keyin baylamasa bo'lmaydi. Bayla usulini yig'lab yemni bosish kerak yana. Uzog'i 3 oyda xudo xolasa bitib o'tib ketadi. Endi hozir necha pul rasxat etganini ham aytib o'tib ketamiz video davomida. Birinchi navbatda sizlarga eng hali foydali tomonlardan bo'ladigan bo'lsa, mana oxirimizga keladigan bo'lsak, oxirimizni ichi mana bu ichki tomoni borki. 45-50 santimetr atrofida qildirildi. Hozir endi bunga nima qilamiz? Xudo xolasa endi mana shu bitishiga yaqin buning ichiga kafel bosib qo'yamiz chiroyli qilib. Oxir ichiga? Ha, kafel bosib qo'yamiz, chiroyli akkuratni turadi. Undan keyin mana shu tomondan uklon olingan. Uklonni ham endi ustalar o'zlari chiqarib berishdi. Suv yuraveradi bemalol. Ichida bir tomonga suv yuradi? Ha, chiqib ketadi. Nari tomonga chiqib ketadi. O'shda u palitin turbamiz bor, agarotga o'zimizga suv ketaveradi. Agarotga kiraveradi. Ha. Keyin bu tomonini 40 santimetr qilingan, bu tomonini 30 santimetr qilingan. Keyin xudo xolasa endi maytga nima qilamiz? Aynaqa uglonlidan qo'yib chiqiladi. Uzoq yillar xizmat qiladi xudo xolasa. Uglonga qo'yilsa yaxshi bo'ladi. Keyin har bittasining tagiga dimoxod qo'yib chiqqanmiz mana. Mana shu yerda ikki tomondan novoz baylansa, mana o'rtasida dimoxod bor. Buni endi tay qurish uchun keyin xuddi mana shuning ro'parasidan matga ham bitta kichkina duvol urilayotganda dimoxod qo'yiladi. Keyin mana tomonga katta-katta portskalar qo'yib ketiladi. Sababi
bu tomondan quyosh tushadi. Yemlanayotgan molga obligatoriy quyosh tushib o'tib ketish kerak. Bir kun davomida, endi 1 soat, 2 soat bo'lsa ham o'tib ketish kerak. Opto ko'rish kerak mol. Shunda mol yaxshi o'g'inalar. Yemlanayotgan mol opto ko'rish kerak, deng. Ha, opto ko'rish kerak. Keyin yana misol hozir yana siz savol bermayapsiz menga. Misolchun nimaga stajga qildirdingiz? Pishig'ish qilmasdan deb. Savol bermadingiz. Xullas, juda ko'p joylarga boraman-da men o'zim ham fermalarga boraman. Eski fermalarda stajga. Bir xilgi joylarda hali pishig'ish endi yaqinda kirib kelgan narsa-ku, misolchun. Endi uzoq bilan 10 yil, 15 yil avvalda kirib kelgan narsa. O'sha pishig'ish qildirilgan joylarda kerak bo'lsa buzib yorib turib stajga qildirayotgan joylarda ham ko'rdik. Yani sababi ko'p fermaga borasiz, ko'rgansiz. Sababi endi bu pishig'ishda misol 2 yil, 3 yil, misolchun o'sha molni nimasi suvi to'planib, oxiri shinmay qolar ekanda pishig'ish. Keyin chilta bo'lib bir xilda ushlab turaverar ekanda, shuning uchun juda ko'p joylar buzib turib stash. Endi batta o'zi 3 oy, 4 oy boqiladi xolos. Nari borsa 4 oy boqiladi xolos batta novoslar. Qishda endi apilga sep turiladi, quruqlar bo'ldi. Sog'at muzi o'tmasligi uchun, sovuq o'tmasligi uchun. Sovuq o'tmasligi uchun apilga sep bo'ladi. Ko'p odamlarda tushunchasida bordi, bu stashga qilinsa molga muzdek oyog'idan sovuq o'tib ketadi. Yo'q, u bo'lmagan gap. Endi molda aslanoy berayotgan oziqasi hamma yo'g'i joyida bo'lishi kerak. Kerak bo'lsa, endi buni juda ko'p mutaxassislar yaxshi tushunadi. Oziqalarini yaxshi vaqtida bersa, tayini quruq saqlasa, bu stashga birpasda quriydigan narsa-da. Hozir endi yog'in-sochin bo'lib, usti yopiq bas, shuning uchun hozir ho'l turibdi-ku. Lekin xudo xolasa buni ustilar yopilib, mana shu tomondan quyosh tushadigan nimalarini proyektlarni chiqarib qo'yganmiz, xudo xolasa. Yaxshi bo'ladi. O'sha eski molxonamizda ham o'sha endi hozir u tomonlar vaqti nima bo'lib ketdi. Eski molxonamizda ham o'sha dadam bilan stajga qilganmiz. O'sha yerda misol nechta novoslar ko'rib olmadi-ku. Endi yana bitta savol so'ramoqchi edim. Bu yerga o'zi nechta mol sig'adi? Bu yer zagonga, bu joyga bo'lib nechta molni o'zi nechta bo'ladi? Mana shu joyimizga, mana shu oxirimizga 15,5 metr uzunligi, 15,5 metr uzunligi, balki 12 ta molga joy bo'lgan. 12 ta mol yemlanadi. 1.30 dan bo'lgan. Har bittasining oralig'i 1.30 santimetrdan bo'lgan. 15,5 metr ketgan. Endi bunaqasini 1.90 qildirganmiz. Bu yana 1.90 a? Mol turadigan joy 1.90, mana bu 30 sm. Buni ham uklon olingan. Keyin yo'lagida kengroq qildirganim sababi men har oyda mollarimni tortaman. Tortib bunaqaga yutib chiqaramiz-da, necha kilo vez qo'shyapti. Shuning uchun menga taroziga joy qildirdim, kengroq qildirdim. Endi misol uchun o'zi batga misol bitta aravacha sig'aydigan mana shu 80 sm bo'lsa ham bo'ladi. Lekin siz tortganingiz uchun kattaroq qo'yordingiz. Ha, tarozini qo'ydim. Keyin bu tomonimizga zagonga. Zagon qilindi. Batta oxirimizni nimasi uzunligi 6 metr bo'ldi. 6 metr mi? 6 metr bo'ldi. Buni ham razmerlari mana shu oxir bilan bir xil. Mana tomoni 30 sm oxirda ichidan, bu tomoni 40 sm, oxirda nimasi 50 sm bo'ldi. Batta endi shu 500 kilogacha bo'lgan mollar turadi. Birinchi betta tayyor bo'laveradi, bu yerdan ichib ketaveradi. Keyin betdagi bo'yga o'taveradi. O'shda almashadigan. Zina bo'ladi-da, tez-tez aylantirgani. Aylantirgani. Nima yaxshi. Keyin batta 12 ta molga mo'ljallangan. Bu joy 12 ta molga. Oxir 6 metr bo'lganligi uchun yarim metrdan bittadan molga hisob qilib, o'sha 12 ta, 13 ta sig'oradi. Keyin bu tomonda xudo xolasi yana letnis tushadi. Endi uni tushganda xudo xolasi yana kelasida. Xudo xolasi inshaalloh boshqatdan video qilamiz xudo xolasi. To'liq bitgandan keyin endi buni endi Jasurbek aka bitta savolni so'rayman deb turibsiz sizdan. Bizda endi men ham avvallari ko'p fermalarga borganman-da. Go'h joylarda katta fermalarda ham konteynerda turib anaqasi ikkiga yoki bo'lsa ham turbani ikkiga bo'lib orqa qo'yishadi. Endi undan buni nima afzallik bor, nima farqi bor? Nimaga buni qildingiz? U narsalarni ham surishtirdim, boshqa qildim. Agar konteynerdan narsasidan qilinadigan bo'lsa, to'g'ri, taylari ham ochiq turadi, shabada ham zo'r aylanadi-yu. Endi batta aslan novos boqiladi-da. Endi mana bu narsa 5 nirag deb o'yladik endi biz. Ha, uzoqqa ketadi-da. Tushunamiz. Endi truba bo'lsa, qalin, endi stenasi qalin trubalar bo'lsa bo'ladi-ku. Endi uni metri palon pulda. Hozir mana uni o'zi metrini 120 mingdan qo'yib berishdi mana shu oxirda. Oxirda o'zini metrini 120 mingdan? Ha, 120 mingdan qo'yib berishdi ustalar. Endi stashkasi addeni narx bo'ldi. Mana shunaqa. Endi yana bitta narsa, misol uchun mana shu arzon tushdi, keyin xudo xolasa endi 5 ni yo'q bo'ladi-da, uka. Xudo xolasa.
Keyin yana bir tomon ko'pchilik yana aytadi, "Matdan suvni yurgizmayapsiz, nimaga battan oxirda ichidan qilib qo'ydingiz?" deb ko'pchilik kommentariyada ham yozishdi, o'zim video chiqarganda. Sababi hozir mana ettamanni yemlanayotgan novosda yeb bo'lgandan keyin, o'sha 9-10 gacha baribir yeb bo'ladi ettamanni yeman. Keyin bitta tozalab turib, bitta suvni qo'yib qo'ysa, kechgacha suv turadi. Xolagan payt suvni ichadi. Keyin oxiri ham top-toza turadi suv qo'yilgandan keyin. Ha, keyin kechqurun bitta naryadan nimani ochiladi, suv tushib ketadi. Keyin yana svejiy yana yemini solib beraverasiz, ertamangacha yana mazza qilib yotaveradi. Bo'ldi, gap yo'q aka. Endi hamma kutib turgan bitta savol. Ha, rasxod. Qanaqa bo'ldi endi rasxod? Rasxodlarga keladigan bo'lsak, o'sha 25 millionga borgan rasxodi. Shu joyda qilishgan? Ha, endi usta haqqisi nima bo'lgan? 9,5 million so'm bo'lgan. Mana bu oxirida 120 mingdan qilib berishdi. Oxirida 120 mingdan. Mana buni oxiri ham shunaqa. 120 ming bu ham metri. Metri. Mana 120 mingdan qo'yib berishdi. Endi stashkalarda 30 mingdan qo'yib berishdi kvadrat. Kvadratini 30 mingdan. O'zlari nolga chiqarishib, nima qilishdi? Keyin mana bitonlarimizni 40-40 qilib padushkasi ham bor-da, biz joydachi zakkashroq. Endi misol u dashlar bo'lsa, toshliq zonalar bo'lsa, hatto padushka qo'yish kerak-ku. Bizniki joylarimiz zakkashlik bo'lgani uchun padushka ham qilindi-ning. Padushka ham qilindi. Padushkasi ham 40 mingdan, mana uni ham metri 40 mingdan bo'lib, xullas mana shu bitta 80 mingga aylandi-da padushkasi bilan. Ha, mana shu bitta 80 ming bo'ldi. Xullas ofshi usta haqqisi 9,5 million so'm bo'ldi. Keyin o'sha nechta bo'ldi? 16 million, 17 millionlik xomashyo ketdi. Xomashyo, sement, metpesoy, tosh, armatura, pamatura ham sotdingizmi? Armatura ularga ishlagan, faqat mana qalarini olib kelib berdim. Bular ham endi nechta olib keldim? 20 tachami ekan olib keldim. Bu ham bir bunga anaqa qaqaslama anaqa mol turadigan. Yo'q, taqilmaydi, bitta ustun bo'ladi. Mana matta bitta ustun bo'ladi. Ha, ha, ha. Tepani tomda ushlagani. Keyin matta bitta ustun bo'ladi, cheres. Keyin maytdan nima bo'ladi? Maytdan hamta turba chiqadi, maytdan bunday ko'ndalang ketadi. Xullas, vov, hali molni bo'yniga nima o'masligi uchun. Buni ham bitganda ko'rsataman, buni ham sekretlari ko'p. Maytda oxiriga qo'yadigan narsalar bor-ku, uni ham razmerli qilamiz. Misol uchun, xolagan paytda, misol kichik ramonlar baylansa tushirib qo'yiladi, bo'yni teyib turadi. Agar katta ramonlar bo'lsa, chi ko'tarib qo'yiladigan. Uni ham nimasini to'liq chiqaramiz. Hisobini oladi. 25-26 million so'm masjidgacha sarflandi-ku. Mashalloh zo'r, Alloh baraka bersin. Ha, endi oson bo'lmadimchalik sarflab olsam. Endi xudo xolasa tepasiga bir 30 million mo'jallab turibmiz, balki undan ko'proq ketishi ham mumkin. 25 million bu yerga yetgan bo'lsa 30 million. 5000 dollarga mana shu joyda demak bitkisa bo'lar ekanda. Yo'q, yo'q, 5000 ga bas. Undan ko'proq ketsa, tomgacha ko'proq ketsa kerak. Aniq bir narsa deya olmayman, xudo xolasa. Bitganda kelasiz, xudo xolasa bitta cho't chiqaramiz. Yana bitta rasodan aytamiz. Bu yer anaqa xomg'ish bo'ladi dedingiz-a, jasor aka? Xomg'ish bo'ladi tepalari. Xom shilaga bulak hozirgi kunda bo'lmayapti. Bu yozda issiq, qishda vobshim muzday bo'ladi. Xomg'ish zo'r o'zi? Xomg'ish zo'r. Xomg'ishda ham qit turib, keyin qora choplaq qilib, iloji bo'lsa oxlab bo'lsa, shuna akkuratni turadi molxona, ham yorug' turadi. Qishda ham svet o'chib qoladi ko'p. Shuna kelib molni ham qaravorasiz, oyni shulasiz. Misol molga ham mehr bersangiz, qoladi-da, pokiza saqlasangiz. Albatta, birinchi o'rinda pokiza saqlash kerak molni. Birinchi o'rinda kerak bo'lsa, kunda qashlab mehr bersangiz, keyin mol o'g'onaladi-da. Bu mehr bermasangiz, oziq-ovqatini vaqtida bermasangiz, u molni aldaysiz xolos. Uyingizni aldaysiz xolos. Topa-topa. Inshaalloh. Endi etap-metap chiqaraveramiz. Bu joy tom yopilgandan keyin yana bitta kelamiz. Keyin mol baylangandan keyin yana bitta kelamiz. Shu bilan Jasur akaning fermasini ham yil davomida chiqaraveramiz, xudo xolasa. Ilohim hammaga nasib qilsin. Mana inshaalloh. Kimki bizni ko'rib, kuzatib, havas qilib turgan bo'lsa, ilohim hammaga nasib qilsin. Havas qilgan odam xudo xolasa niyatiga yetadi. Xudo xolasa bu endi kichkina fermamiz, xudo xolasa uka. Bundan ham katta fermalar qurishlik hammamizga nasib qilsin uka. Xudo xolasa. Inshaalloh sizga ham kattakon rahmat. Biz erta tongda kelganmiz. Uy soat mana 8 bo'ldi shekilli. Sizlarga erta tongda video rolik taqdim qilyapmiz. Shuning uchun bitta-bitta klassni bosib qo'yasizlar.